Siz kulganda quyosh kular samodan, qalbim sizga intiladi har yondan. Sog'indim-o dugona jon chin dildan, jondan aziz mehribonam sirdoshim. Mehr degan daryongizdan suv ichdim. Ko'rganimda sizga bag'rimni ochdim. Sirdoshim deb sizga dardimni sochdim. Jondan aziz mehribonam sirdoshim. Tog'dan baland egilmasin boshingiz, ko'zingizdan oqmasin hech yoshingiz. Sizda ko'rdim g'am dardga bardoshingiz. Jondan aziz mehribonam sirdoshim. İmoli bir bek yigitga yor bo'ling, keng hovliga yor-yorlar bilan kiring, dunyodagi eng go'zal baxtni ko'ring, jondan aziz mehribon.